Assalomu alaykum. Sizler bilan Dilshod Bey. Hozir sizler bilan shu qishning o'zidayoq MIT talabasi bo'lishingiz mumkinligi haqida gaplashamiz. MIT universitetida 3 oylik intensiv kurslar abituriyentlarni o'qishga kirishga yordam beradi. Siz bosqichma-bosqich ingliz tilida o'qishni boshlaysiz. O'qish esa MIT'ning o'zida bo'ladi. Hamda sizni to'liq muhitga sho'ng'ib ketish kutmoqda. Endi eng asosiysi, agar siz 2023 yil fevraldan talaba bo'lsangiz, sentyabrga kelib 2-chi kursda davom ettirishingiz mumkin. Va albatta, bu sizga 1 yil vaqtingizni tejashga yordam beradi. Ha, aytgancha, kursning oxirida sizni testlar kutyapti va testlardan siz 30 ballgacha ball to'plashingiz mumkin va kirish imtihonida u ballar sizga yordam beradi. Shoshiling, MIT kurslari bilan siz talaba bo'lish imkoniyatingiz yana ham ko'proq. Hattiga bizda 60 ta joy qoldi.